Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Nexia so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Donus 1.6 motorda metallarimiz uchun sanoqlar qilingan. Kraskasi tozami? Kraskasi toz deyishadi. Mana yon tomonidan ko'rinish avtomashinadan. Hop, balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan. Faqat yangi tek turibdi ekan. Hozir salonni ko'rsak, salon eshigi afishkalari Prosoy variantidan ekan. Poligimiz bor, chuqur bor, linolumgacha qilingan, barlarga o'rnatilgan avtomashinaga probeg qancha bo'lgan? Kulcha o'tamasmi? Yo'q. Hozir probegni so'rab bilamiz. Orqasini ochib qo'ysak. Mana orqa eshigi afishkalari. Ochildi, ochildi. Mana orqada ham poli, chuqur hammasi bor, linolum qilingan. Mana yon tomondan ko'rinishi. Hop, orqaga spoiler qilingan. Hop, temir metan, adashmasam, ha, temir metan. Mana chok qismlari, zapas bog'lar joyida turibdi. Narx qancha bo'ladi ekan? 50 million narx qo'shyapti. Savdosi bildim, qanchagacha bermay qoldiz? 44 millionga berilgan yana. Tepasi bilan kelsa bo'ladi. Ha, nomerlaringiz? 90 kodi bilan. 246 1457 variantiga ham bormi? Faqat naqd bo'lsa kelishda bo'ladi. Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Sonus gibrid motorda konteynerlar bor. Avtomashinaga gaz ballonlari ustanovka qilingan. O'ng tarafdan ko'rinishi. Ballonlarimiz yumshoq ballonlar turibdi. Ha, pastki yangi. Salonni ko'ramiz. Salon eshigi afishkalari super varianti. Polik bor, chuqur qilinmagan avtomashinaga audio o'zini audio sistemasi mana. Probegini ko'rib o'tsak. 322 000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Orqasini ochib qo'yamiz. Shunga ham bo'lgan ekan. Yo'q, shunga yo'q. Shunga yo'qmi? Yo'q. Eshiklari poliklarimiz bor, chuqur qilinmagan. Mana yon tomonidan ko'rinishi. Propan o'rnatilgan ekan avtomashinaga. Shoklarimiz toza turibdi, zapas balonlarimiz bor. Narx qancha bo'lyapti aka? 55 million narx qo'yibdi. Kraskasi qanday aka? Kapotda ichiga petna bor. Qolgan joyi toza? Toza, toza. 100% 100% ga toza. Variantiga? Yo, variant. Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Sarosiyo. Sarosiyo tumanining avtomashinasi. Naqd bo'lsa kelishamiz. Savdosi qanchagacha bo'ldi? Bermay qolganingiz. 45 ga bor. 45 ga bor bermadingiz-a? 45 dan tepasi bo'lsa kelsa bo'ladi. Pastga kelishi bo'lmaydi-a? 45 dan ham kelsa bo'ladi. Kelishamiz. Kelsa bo'ladi-a? Nomerlaringiz? 99 kodi bilan 597 63 34. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Sonus trambler motorda avtomashinaga hammani gaz ballonlar o'rnatilgan. Akkumulyatorlar yangi. Hop, balonimiz mana keyin yumshoq ballonlar taqilgan. 62 million narx qo'shyapti ekan. Ha, probeg ham ko'p yurmagan deyshapti. Prosto variant ekan salonlari. Pastiga linolumlar qilingan. Hop, probegini ko'ramiz. Kulcha o'zlamas ekan, afsuski orqasi ochiq turibdi. Probegi qancha bo'lgan aka? 26 ming yurgan holi, ko'p yurmagan avtomashina. Mana zavod holatda turibdi, hamma joyi yangi. Avtomashina shumkasi bormi? Shumkasi yo'q. Toza avtomashinalardan ekan mana.
Tabletka propanda yuribdi avtomashina. Mana. Shoklargacha hamma joyi toza turibdi. Hamma joyini aylanib ko'rishingiz mumkin. $62 million narx bo'yicha variantiga ham bormi yo'q? Faqat naqdiga kelishda bo'ladi avtomashina. Nomerlaringiz? 97 807 48 44 raqamlar. Mana Nexia 2 so'ragan bo'lishlarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 motorga kelsak, sonus trammer motorda super konditsioner variantidan akkumulyatorlarimiz yangi turibdi, gaz balonlar ustanovka qilingan avtomashinaga. Kamchiliklar yo'q aka? Yo'q aka, kamchilik hammasi qilingan. Mana balonlarni ko'rib turamiz. Endi turibdi. Salonni ko'rsak, salon super variantini ko'rib turamiz. Eshik shukalaridan poliklarimiz bor, hol chuqur qilinmagan bu avtomashinaga ham. Magnitofonlarni ko'rib turamiz. Ko'rsangiz boynagi nomi. Aha, boyaga. Probek. Probek qancha bo'lgandagi? Probekka 1 kurukdan oshgan. Aha, 1 kurukdan ozroq oshgan avtomashina. Asani ochib qo'ysak. Ochildi. Mana orqa eshik archkalari, orqalarini ham ko'rib turamiz samasini. Orqada ham poliklarimiz bor, zelnani ko'rib turamiz. Mana bu yerlargacha hech qanday yotib qolmagan mana. Hali ko'p minilmaganligi shuni turdi. Yidiramagan avtomashina. Temir metani, 80 tarik temir metani bor. Mana taglarini ko'rib turamiz, zapaskalarigacha joyida turibdi avtomashina. Kraskasi toza. Toza turibdi. Aha, narxi 53 milyon da. 53 milyon narxda deyapti. Kelishtirib beringlar. Savdosi qanchagacha bo'ldi? Savdosi endi 55, 56 lar bo'lgan. Bermaganman, kelishtiramiz yana. Ha, yana kelishda bo'ladi avtomashina. 91. 514. 514. 4803. 4803 raqamlar. Nexia so'ragan obunachilarimizga 2014 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Motorlarimiz sonus gibrid motorda, hasar motor. Metallarimiz ustanovka qilingan ekan. Akkumulyatorlarimiz yangi holda turibdi. Mana o'ng taraf. Ot. Balonlar 80 diska balonlar qo'yilgan avtomashinaga. Nechilik bu? 15 lik diska balonlar qo'yilgan ekan. Bu yon tomonidan ko'rinishi. Hozir salonni. Mana eshik archkalari avtomashinada. Poliklarimiz bor. Xo'p, ovozini pasaytirib tursak. Poliklarimiz bor, chiqolam bor avtomashina, baram qo'yilgan. Pioner magnitofon. Sensorlik adashmasammi ham? Probek qancha bo'lgan ko'rib o'tsak. 60 ming ko'rib o'tsak bo'lamiz. 60 ming kilometr masofani bosib o'tgan avtomashina ko'rib o'tdik. Salonimiz bosh qo'z gapirish yo'q orqasini. Ha, orqasi ochiq ekan. Sumkasi bormi aka? Yo'q, sumkasi yo'q ekan. Mana orqa eshik archkalari, orqada ham poliklarimiz bor. Chiqolani ham yaxshisi. Orqasida mana temir metal. Zapas balonlari bor. Choklarimiz toza. Bu yon tomonidan ko'rinishi mana. Aka, mana kraskasi qanday? Toza? Kraskasi toza. Narx qancha bo'ladi? 72 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Faqat naqdisi kelsa bo'ladi. Qayerda ekan o'z? Sangardak tomonidan. Aha, Deno Sangardak tomonidan ekan, sal uzoqroqda. Nomerlaringizni berib qo'y. Ayta. 97 99lik 182 35 93. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 sonus trammer motorda metal ustanovka qilingan ekan avtomashinaga. Mana ko'rib turamiz, konditsioner ko'rinyapti, akkumulyatorlar yangi holatda turibdi.
Hop, balonumuz yumuşak balonlar. Ha, yaxşı qolibdi turibdi. Ana ancha ish beradi. Balonni ko'rib o'tsak. Salon eshigi avshikalari super variantdan. Poligimiz bor, chiqol qilinmagan, bari bor avtomashinada. Audiomiz buraqa. Hop. Buradagi ko'rib o'tsak. 67882 kilometr masofani bosib o'tgan. Tarbiyalarga bunaqa narsalar tashlab qo'yishdi. Salonni boshqa o'zgartirish yo'q. Orqasiga qarab ko'ramiz. Shunka bormi? Shu yengil shunkasi ham bor ekan. Ana eshik avshikalari. Mana poligimiz bor bu yoqda ham, lekin chiqolimiz yo'q. Mana ana tomonni to'g'ri ko'rinishini ko'rdik. Aytib o'tganimiz yagona metani, temir metan. Orqa choklari zapas balonlargacha bor ekan. Hozir qolgan ma'lumotlarni egasi yana so'rab bilamiz. Chechan bolalar ya. Ha, chechan bolalar. Maqsum bani demasin. Kraskasi qanday ekan bunaka? Kraskasi qanday? 100% toza kraskasi. Narx qancha bo'lyapti? 65 million deyilyapti. 65 million narx qo'yishlayapti. Ha, kelishtirib bersa, savdosi bo'lgan qanchagacha berilmoq qolgan? 57 million. 57 bo'lgan berilmagan. 4 5 oyga endi gaplashamiz. Variantga 4 5 oy gaplashsa bo'ladi. Ismlari Shukurova. Shukurlo akani, mashinasi ekan avtomashina, nomerlaringiz? Telefon nomeri. 550. Nechilik? 97 kodi bilan 550 41 19. 41 19 denodika. Bu o'ylar 5 6 bodir aylanadi. Mana aka.